Keyingi paytlarda poytaxt infratuzilmasini yaxshilash, aholining dam olishi, hordiq chiqarishi uchun qulay sharoitlar qilinmoqda. Natijada yillar davomida qarovsiz yotgan maskanlar obod bo'lib, so'lim ko'shaga aylantirilmoqda. Ammo hali hamon mutasaddilar e'tibordan chetda qolayotgan hududlarning mavjudligi ko'ngilni xira qiladi. Xususan poytaxtimizdan oqib o'tuvchi Salar kanali va unga tutash ayrim hududlar qarovsiz holatda ekani ma'lum bo'ldi. Ekspertlar esa kanal suvi ifloslanib borayotganidan ogohlantiradi. Salar kanali poytaxt infratuzilmasining muhim qismi hisoblanadi. U Toshkentda hayvonot bog'i, botanika bog'i, ekopark, Mirzo Ulug'bek nomidagi bog' hamda boshqa yerlardan oqib o'tadi. To'g'ri, oxirgi paytlarda kanalga tutash hududlarda obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda, lekin buning o'zi yetarli emas. Kanalning aksariyat qismi mutlaqo qarovsiz holatda. Mahalliy aholining aytishicha, bir necha yillar avval bu suvdan ichimlik suv sifatida foydalanilgan. Endilikda u hatto sug'orish uchun ham yaroqsiz. Shunday go'zal oqib turgan joyni naryoni bekitib tashladi. Manbetda hozir oqayotgan suvlar yerdan sizib chiqayotgan suvlar. Manbetlarda baliqlar yurardi, tomosha qilardingiz. Salar kanali 1902 yilda qurilgan. U Qibray tumanida boshlanadi va Toshkent shahri, Toshkent viloyati hududi orqali oqib o'tadi. Ko'rib turganingizdek, kanalning Toshkent viloyati Qibray tumani hududidan oqib o'tuvchi mana bu qismi butunlay qarovsiz hududga aylangan. Bu yerni o'ziga makon qilgan ayrim shaxslar kanalni to'sib, o'z maqsadlari yo'lida qurilish qilgan. Hatto unda baliq boqish bilan ham shug'ullanar ekan. Mahalliy aholi esa bundan norozi. Kommersant bola o'zi Germaniyada yashaydi, betdan shu joyni olib mana shu kanalni nariga tomonida bir kilometrcha bor yo yo'q shartda bo'g'ib baliq ushlaydigan havuz qilgan. Shuncha mamdaqa to'planib qolyapti. Agar ana shu bo'lmasa, bu yerda 1 gram ham suv qolmaydi. Oqqa oqib ketadi. Endi ular nima tashayotdi balig'iga, nima beryapti uni bilmaymiz biz. Respublikada tabiiy yuza suvlar ifloslanishi holati kuzatuvlari tegishli tashkilotlar tomonidan doimiy amalga oshiriladi. Tahlillar natijasi esa Salar eng ifloslangan kanallardan biri ekanini ko'rsatdi. Suvni hozir ifloslanish darajasi 4-chi darajaga to'g'ri keladi. Cho'kmalar darajasi 2-3 baravar oshib belgilangan me'yordan. Og'ir metallardan temir miqdori 2-3 baravar var. Mis miqdori 1.5 baravar. Endi mana 7 nuqtadan olamiz u. Hammasining miqdorlari har xil bo'ladi-da. Asosan hozir kanal salarga shaharda oqib suv tashiydigan manbalar bizda issiqlik qozonlari, tosh elektr issiqlik markazlari, yana ayrim korxonalar bor, o'shalar tashashi mumkin. Lekin aholi tomonidan ham o'z vashimchalik bilan ulanib olgan, shu suvga qarab mumkin bo'lmagan o'sha chiqindilarni tashiydigan aholilarimiz ham bor. Mutaxassislarning aytishicha, kanalda suv o'tlarining o'sishi, mikroorganizmlarning ko'payishi ortiqcha biomassaning to'planib, loyqa bilan to'lib qolishiga olib kelmoqda. Bu jarayonlar uy-joy maishiy sektordan ifloslanish tufayli kuchaymoqda. Xo'sh, mutasaddilar qayerga qarayapti? Daryo va kanal qirg'oq hududlarini obodonlashtirish bo'yicha ishlab chiqilgan dastur qayerda qoldi? Har yili reja asosida tozalanadi. Hozirgi kunda tozalash ishlari va qayta tozalash ishlari olib borilyapti. Ya'ni 54.23 km joyi qayta tozalash ishlari bo'lyapti. Qirg'oq mintaqalari mustahkamlash ishlari olib borilyapti va beton plitalar yotqizish ishlari ham olib borilyapti. O'zgidromet ekspertlari suvning biologik tur tarkibi keskin qashshoqlashib, dastlabki daryo biotsenozlarining degradatsiyasi ro'y berayotgani haqida ogohlantirdi. Bu yerda organik moddalar bilan ifloslangan suvlarda yashaydigan, suvda erigan kislorod yetishmovchiligiga bardosh beradigan organizmlar rivojlanmoqda. Ana endi o'zingiz xulosa qiling. Muammo zudlik bilan hal qilinmas ekan, mavjud holat yanada yomonlashishi va aholi salomatligiga jiddiy zarar yetishi mumkin. Xo'sh, bunga kim javob beradi? Biz mavzuga yana qaytamiz. Madina Umarova, Nurilla Xayrullayev, Yoshlar.